Merhabalar, assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz demek freelancerlik to'g'risida ekan. Ozgina bo'lsa ham freelancerlik to'g'risida tushuncha bermoqchiman. Demek freelancer o'zi kim? Freelancerlar bular o'zini ishini alohida o'zi xohlagan tartibda xoh u axborot texnologiyalari sohasida bo'lsin, xoh u tadbirkorlik yo'nalishida bo'lsin va boshqa yo'nalishlarda bo'lsin, o'z ishini uzoq masofadan deymizmi, onlayn orqali demak bajaruvchi shaxslarni biz freelancerlar deb ataymiz. Demak, freelancerlar biron bir kompaniya yoki korxonada har kuni ertalab turib ishiga borib ishlaydigan shaxslar emas, balki o'z ish muhitini o'zi yaratuvchi insonlar freelancerlar hisoblanadi. Freelancer bo'lishni judayam afzallik taraflari ko'p. Bulardan men bir ikkita misol aytaman. Masalan, freelancerlar ishini xohlagan paytda bajaradi. Albatta, belgilangan vaqtga ishlarini tugatishadi, lekin ish kunini xohlagan tartibda o'zlari belgilashadi. Bu, demak, birinchi qulaylik taraflardan bo'lsa, ikkinchi navbatda freelancerlar xohlagan joyda joy tanlamasdan ishlashadi. Ularga demak kerak bo'ladigan o'zini kompyuterlarimi, telefonlarimi, demak internet orqali ulangan bo'lsa yetarli hisoblanadi. Endi yana freelancerlarni uchinchi afzallik taraflaridan biri, demak freelancerlar shaxsiy kundalik yoki shaxsiy ishlari uchun har doim vaqt ajrata oladi. Tasavvur qilaylik, siz biron bir bank xodimi yoki biron ta'lim muassasasida ish faoliyati yuritasiz. Siz ertalab soat 8 yoki 9'da ishga borasiz. Demak 5 yoki 6'da ishdan qaytib kelasiz. Siz bu degani kuni bilan ishxonada bo'lasiz degani. Freelancerchi? Freelancer ham ishini xuddi shunday davom ettiradi, faqat u uyda ham ishlash imkoniyatiga ega hisoblanadi. Demak, uyda ishlasa, haftani xohlagan kuni ishlasa, haftani, demak, kunni xohlagan soatida ishlash imkoniyatiga ega bo'ldi degani, bu judayam katta qulayliklarni olib keladi. Mana masalan, men o'z ish tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkin. Kunduzi biron bir ishim chiqib qolsa, uyda yoki ko'chada ishim chiqib qolsa, bemalol uni bitkizib kelaman va o'sha ketgan soatlarimni, 2 soat vaqtim ketadimi, 3 soat vaqtim ketadimi, xohlasam yotishdan oldin, xohlasam ertasi kuni, xohlasam yakshanba kunga qoldirib ishlab qo'yishim ham mumkin. Bu judayam, demak, freelancerlikni qulaylik taraflaridan hisoblanadi. Freelancerlikni demak o'ziga yarasha talablari bor. Har qanday odam freelancer bo'lib keta olmaydi. Demak, u talablardan birinchisi chet tillarini bilish kerak. Chet tillarini bilmagan taqdirda ham freelancerlik qilsa bo'ladi. Faqat dunyo miqyosida chet el kompaniyalari bilan ishlay olmaydi. Hozirgi paytda O'zbekistonda ham bir qancha freelancerlik platformalari ishlab ish faoliyatini yurgizmoqda. Demak, O'zbekistondagi ichki bozorimizdagi freelancerlik tarmog'iga ulanmoqchi bo'lganlarga menimcha til unchalik muammo emas. Lekin Weblancer, freelancer.ru, Upwork, freelancer.com kabi platformalarda ishlamoqchi bo'lgan freelancerlar uchun, demak, birinchi navbatda eng kamida rus tilini bilishi va keyingi navbatda ingliz tilini bilishi juda ham muhim. Asosiy til baribir ingliz tili hisoblanadi, chunki ko'p platformalar ingliz tilida ish faoliyatini yuritadi.
Demek birinci bizden talep kılınan narsa til bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi bizdan talab qilinadigan narsa doimiy internet aloqasi va kompyuter. Masofadan ishlash deyapmiz va raqamli iqtisodiyot deb ko'p gapiryapmiz. Bular baribir kompyutersiz amalga oshmaydigan ishlar hammasi. Hammasi kompyuter bilan bo'ladi. Demek bizga internet kompyuter bilan til kerak bo'ladi dedik. Üçüncü navbatda bizga kerak bo'ladigan narsa bu o'zimizni sohamizni yaxshi bilishligimiz. Ve bu o'zimizni sohamizda demek ko'nikma malakalarga ega bo'lishimiz. Tajribaga ega bo'lishimiz kerak. Sababi tasavvur qilaylik. Bitta korxona yoki kompaniyaga ish so'rab bordingiz yoki sizni ishga taklif qilishdi. Sizdan birinchi navbatda so'raladigan narsa ma'lumotingiz, demak bilim darajangiz va ish tajribangiz so'raladi. Demak, freelancerlik faoliyatini boshlash uchun ham albatta bilim darajamiz va malaka ko'nikmamiz, ish tajribamiz muhim rol o'ynaydi. Demek üçüncü navbatda iş tecrübe deb sanadik. Undan qolganlari demek unchalik ahamiyatga ega emas. Qo'shimcha bir ko'nikmalarga ega bo'lsa, bu faqat plus hisoblanadi. Asosiy bizga kerak bo'ladigan narsa shu mana shu uchta narsa. Endi bu freelancerlikni judayam bir afzallik tomonlaridan biri uyda o'tirib ishlaymiz deyilyapti. Uyda o'tirib ishlash bu nima degani? Hozirgi kunda mana judayam bir odamlarga zamon o'zgargan sari o'ziga ish faoliyatini qulay darajada yaratish bu judayam katta imkoniyatlarni beryapti. Mana bunga misol bo'lishi mumkin. Kimlardir chet elga borib ishlayapti, kimlardir boshqa viloyatlarga borib ishlaydi. Bu ham yaxshi, lekin oilasidan yiroqda, musofirchilikda ishlagandan ko'ra, mana shu demak ozgina yoshligida ingliz tilimi yoki rus tilimi o'rganib, ozgina kompyuter savodxonligini o'rganib, demak o'z ishini puxtasi bo'lsa, demak, freelancer bo'lib ham ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Demak, freelancerlarni hozirgi O'zbekistonda demak rivojlanishni boshlagan yoki rivojlanish arafasidagi kasblardan biri deb hisoblasak bo'ladi. Sababi biz pandemiya orqasidan, ya'ni karantin paytida ko'plab bu faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda ko'plab odamlar uyda karantinda bu freelancerlikni nimaligini, qanday qilib pul topish mumkinligini yaxshi tushunib yetdi. Va uni ustiga har xil kompaniyalar, chet el kompaniyalari, boshqa ichki kompaniyalar ham karantin paytida o'z ishlarini demak, xuddi shunaqa freelancerlarga qildirish ehtiyoji tug'ildi. Tasavvur qiling, kompaniyada karantin tufayli hech kim ishga kelmayapti, lekin kompaniya demak, inqirozga uchrashni oldini olish uchun xuddi shunday freelancerlarni yonlab o'z ishini demak, davom ettiryapti. Bu demak, kompaniya uchun ham, freelancerlikni rivoji uchun ham juda katta imkoniyatni yaratib beryapti hozirgi kunda. Demak, bundan yoshlarimiz unumli foydalanib, agar ingliz tilini yoki boshqa chet tilini bilsa, bundan foydalanib, agar bilmasa, chet tillarni o'rganib, kompyuter savodxonligini o'rganib, demak, vaqtdan yutqizmasdan davom ettiradigan bo'lsa, bu judayam bir imkoniyatlar eshigini ochadi deb o'ylayman. Demak, freelancerlikni qanday qilib
boshlanadi. Ya'ni qanday qilib boshlaymiz? Freelancer bo'lishligimiz uchun, demak, shu talab qilingan yuqorida ko'rsatib o'tgan talablar bizda bo'lsa, demak, kompyuterimiz internet orqali har xil freelancerlar platformalari bor. Masalan, Weblancer yoki freelancer.ru yoki upwork.com, shu saytlar orqali birinchi qilishimiz kerak bo'lgan narsa ro'yxatdan o'tish. Mana shu saytlarga ro'yxatdan o'tib, demak, ish faoliyatimizni mana shu saytlar orqali davom ettiramiz. Endi bu qanaqa saytlar degan savol tug'iladi. Bu saytlar hech qachon siz ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga ish beradi yoki sizni ish bilan 100% ta'minlaydi degan qandaydir kafolatni olmagan. Bu saytlarni qiladigan ishi faqatgina ish beruvchi va ish oluvchi o'rtasidagi vositachilik vazifasini bajarish. Bu demak, agentstva deb tasavvur qiladigan bo'lsak, siz ish so'rab agentstvaga borasiz, agentstva sizga ish topib beradi. Va o'sha ish beruvchi bilan siz suhbat o'tkazib, agar siz suhbatdan o'tsangiz, demak, ishga qabul qilinasiz. Demak, mana shu agentstvalarni ishini onlayn tarzda Upwork, Weblancer, freelancer.com yoki ru saytlari amalga oshiradi. Demak, qanday qilib boshlashni tushundik va talablarini ham bilib oldik. Endi mana shu vositachi vazifasini bajaruvchi platformalarni ham o'ziga yarasha, demak, to'lovlari deymizmi yoki talablari deymizmi mavjud. Talablaridan bir ikkitasini sanab o'taman. Talablari bu oliy ma'lumotlik yoki biron bir ish tajribaga ega bo'lishi, biron bir chet tilini bilishi, o'zi qaysi platformaga a'zo bo'lishiga qarab. Demak, platformalarning demak talablaridan yana biri, masalan, freelancer.com'ning oylik to'lovi bor. Bu 10 dollarga yaqin. Upwork.com'ning ham o'ziga yarasha to'lov summalari bor. Bu demak, connect shaklida bo'ladi. Connect tushunchasi bu jeton deb oladigan bo'lsak, har bitta ishga topshirishimiz uchun bizdan jeton talab qilinadi, ya'ni connect talab qilinadi. Va bu jetonlarni biz pulga sotib olamiz. Har bitta, demak, connectimiz 15 sentdan hisoblanadi. Bu demak, har bitta platformaning ishni bajarib bo'lganingizdan keyin ham o'ziga yarasha soliq turlari bor. Masalan, Upwork.com platformasi ish bajarib bo'lingandan keyin odatda 500 dollargacha bajarilgan ishlar ortidan 20% soliq oladi. Demak, 500 dollardan yuqori ko'rsatkichdagi demak shartnomalar uchun 10% miqdorda soliq oladi. 10 ming dollardan ortiq demak shartnomalar ortidan 5% miqdorda soliq olib qolinadi. Demak, bizdan ketadigan chiqim deymizmi yoki summa deymizmi, shu platformalarga to'lanadigan pullar mana shulardan iborat. Bu degani, bizi masalan pulimiz bo'lmasa bu platformalarda ishlay olmaymiz ekan degani emas. Masalan, Upwork platformasida yangi foydalanuvchilar uchun boshlanishida 20 ta connect beradi. Bu degani 10 ta yoki 15 taga yaqin ishga topshirish imkoniyatini beradi bepul. Tasavvur qiling, siz 20 ta connect ega bo'ldingiz va 10 ta ishga topshirdingiz. 10 ta ishdan demak 2 ta yoki 3 tasiga qabul qilindingiz deb tasavvur qiladigan bo'lsak, siz bu ishdan pul topasiz. 50 dollar topasizmi, 100 dollar topasizmi?
Mana shu topgan pulingizdan yana kanek sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, boshlanishiga bizdan juda ko'plab platformalarda boshlanishiga hech qanday pul talab qilinmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog'-salomat bo'ling. Kelgusida uchrashguncha deb qolamiz. Xayr. Rahmat kattakon.